Oq rangli Gentramiz. Mana hujjatlari. 2020-yil Gentramiz, akalar. 11,5 ming deyaptilar, kelishtirib beraman deyaptilar. Akalar, kelaverasizlar, hamma sharoit mavjud. Mashina ideal holatda. Benzinda, metanda yuradi, akalar, kelaverasizlar mana. Ichlarni ochib ko'rsatamiz. Salonlar, akalar. Bagajlarni ko'rsatib o'tamiz. Akalar, Gentrani egasi bilan muloqot qilmoqchi bo'lsangiz, mana nomerlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Balonlari, diskalari ideal holatda, akalar, ko'raverasizlar mana. Срочный bo'lsa kelishib sotaveraman deyaptilar. Metan hammasi, o'zi salon ideal holatda, akamiz chiroylikkina mingan ekanlar. Qolgan mashinalarni mana ko'rib o'tirasizlar. Mana akalar, dokumentini ko'rsatib o'taman. Yana qaytaraman, mo'ljal Yakkabog'dan M39.